Opajonlarim, Malika Shopda quvonchli бардак lar boshlandi deydi. Ya'ni bu nima degani? Shunaqangi hamma yoqni yoyib sizlar uchun yana yangi partiyada shimlarimizni, джинсовый modellarimizni deysizlarmi, двоечка lar deysizlarmi, opajonlarim, xilma-xil assortimentlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ichlari issiq, большемерка lardan tortib, opajonlarim, маломерка kichkina размер lariga shimlarimizdan, двойка lardan, кофточка larni assortimentlaridan so'ragandinglar, повтор повтор yana olib kelib qo'yganmiz. Yubkamizni shirinligini ko'ryapsizlarmi? Xudo xohlasa, история larimizni kuzatib tursanglar, bugun ko'pchiligini sizlarga bugun, erta, har kuni обзор larda kutib turinglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Hozir bitta yana zo'r narsani aytaman. Kecha o'yinda g'olib bo'lganlarni sovg'alarini tappa tayyor qilib qo'yganmiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar kerak. Xudo xohlasa, sizlarga, agar viloyatdan bo'lsanglar, u sizlarga yozishgan, bilasizlar, pochta orqali chiqarib beramiz. Agar Toshkentda bo'lsanglar, обязательно o'zinglar kelishinglarni so'rab qolamiz.